Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Taniqli teatr va kino aktrisasi, O'zbekiston xalq artisti Yayra Abdullayeva 89 yoshida olamdan o'tdi. Bu haqda telejurnalist Mohira Hamro Facebook'dagi sahifasida ma'lum qildi. Ma'lumot uchun Yayra Abdullayeva 1930-yil Toshkentda tug'ilgan. 1950-yildan hozirgi O'zbek milliy akademik drama teatrida ish boshlagan. 1964-yil O'zbekiston xalq artisti unvoni bilan taqdirlangan. 1998-yil Do'stlik ordeni bilan mukofotlangan. Kanalimiz nomidan Yayra Abdullayevaning oila a'zolari va muxlislariga chuqur ta'ziya izhor etamiz.